Hammaga assalomu alaykum. Bugungi temam, ko'targan murojaatim yana bolalar puli bo'ladi. Men to'xtamayman bu narsadan, charchamayman ham. Bolalar puli. Demak, bugungi kunga bizda farzand tug'iladi. Har bir oilada 2-tadan 3-tadan farzand bo'ladi. Bolalar puli kriteriyaga, qanaqadir g'alati kriteriyalar bilan hisoblanganiga men juda hayron bo'lganman. Demak, davlat ishida ishlasang, qanaqadir anaqayim bo'lsa, demak, bolalar puli senga berilyapti. Lekin hech qayerda ishlamasa, otasi yoki kimdir, demak, bolalar puli yo'q. U bola farzand pulini olmasa, u nima qiladi? U temir ayol daftarga kiradi. Temir daftar ayollar daftariga kiradi, temir daftar bizda daftarchi bo'lib ketdi-yu biz O'zbekiston. U daftar, bu daftar, hamma joy daftar bo'lib ketdi. Men talashaman, hamma rahbarlar bilan talashaman, yana bir bor aytaman. Bola puli, farzand puli har bir tug'ilgan bolaga berilishi kerak. Qat'iy nazar bu otasi, onasi ishlaydimi, otasi ministr bo'ladimi, onasi farrosh bo'ladimi, otasi dvornik bo'ladimi, farqi yo'q. Farzand puli berilishi kerak. Har bir bolaga hech bo'lmasam 14 yoshgacha farzand puli berilishi kerak degan anaqada men fikrimdaman. Sabab bizda nega bo'lmasam maktablar platniy? Nega bo'lmasam почемучкалар birinchi 0-0 sinfga chiqish, подготовительный anaqaga chiqish bizda платный. Nima sabab bu? Hurmatli Tanzila Kamalovna, sizga senator sifatida O'zbekiston fuqarosi sifatida men sizga savol bermoqchiman. Bugungi kunga siz yaqinda Qo'yliq mardikor bozoriga bordingiz. Hurmatli Tanzila Kamalovna, o'sha Qo'yliq mardikor bozoriga borganingizda siz senator bo'la turib, farzand pulini, bola pulini olyapsanmi deb so'radingizmi? Ana meni savolim sizga. Senator sifatida siz, senator siz, men fuqaro sifatida sizga savol beraman. Hurmatli Tanzila Kamalovna, siz mardikor bozorda yurganingizda birorta bir ayolni farzanding nechta va qancha bola puli olasanmi yo'qmi deb so'radingizmi, shu savolni ko'tardingizmi? Mardikor bozorga borib boshini silab kelish kerak yo'q, hojati ham yo'q bu narsani. Siz undan ko'ra borib turib o'sha mardikor bozorga, hay singlimmisan, opammisan, nechta farzanding bor? Bola puli olyapsanmi? Yoki birorta bir детский magazinga kirib pampers narxini ko'rib chiqing. Nech pul ekan? Nimaga duxingiz yetmayaptimi? Senator bo'la turib 100 ta senatoringiz bor. O'zbekiston Respublikasi senatori, hurmatli Tanzila Kamalovna, farzand puli, bola puli, ota-onasi qatti ishlashidan qatti nazar har bir farzandga, har bir tug'ilgan chaqaloqqa 14 yoshga, 14 yoshgacha, 16 yoshga demayman, 14 yoshgacha berilish shart. Lozim emas, shart, berilish shart. Sabab bola puli o'zi shunaqa ham nima deydi, prожиточный minimumga qaraydi viloyatlarda-ya. Prожиточный minimum bola puli детское пособие bugungi kunga 150-200 tisяч на ребёнка. Ёшкин кот. Вы попробуйте на 150 тысяч пожить месяц. Попробуйте одну обувь ему купить ребёнку. Nima olsa, kechirasiz, o'zbekcha o'rischa aralashtirib gapiraman, har doim shunaqaman. Emotsiyaga berilib ketaman, to'g'ri. Lekin menda bitta fikr, har doim bitta narsa, nega bizda bola puli kriteriyalarga kirish kerak? Nima sabab? Лен, утро доброе. Она не ответит, да, на эти вопросы, как сенатор нашей страны, она не ответит, потому что у неё, наверное, я не знаю, как-то много дел. Или она, вот, я не знаю, я не могу уже, у меня уже нервов не хватает, Лена, извините. Но детское пособие, оно должно выдаваться на каждого ребенка хотя бы до 14 лет. Они и так мизерное пособие выдают. В областях они выдают по прожиточному минимуму. Если в столице, пойтахта, боля пуля, битта фарзанке масран, турис, или сакпизмин верлся, и кешкеча, и кештанки, юзели мимо, юзмин верлада. Мадам, один мусор. Toshkent shaharda, poytaxtda. Toshkent viloyatiga chiqing, o'sha har bir bolaga 2 yoshdan keyin 100 ming so'm beriladi. 100 ming so'mga nima olib bo'ladi hozir? Hurmatli senatorlarimiz, 100 ta senator bor. 100 ta senatorlar, kechirasizlar, lg'otinglar biram anaqaki shikarniki shikovat qilib yashaysizlar pensiyaga chiqquncha. Shikuyitsa pensiyani ham keyin stabilni olsanglar kerak senatorlar. Nega bizani xalq qiynalishi kerak? Nega ayollarimiz qiynalishi kerak? Nimaga ayollarimiz farzand pulini olmaydi? Men bu masalada to'xtamayman. Men bu masalani yana qayta-qayta ko'taraman, to'g'risi. Sabab ona, har bir ona 9 oy qornida ko'tarib, bag'riga bosib, katta qilguncha bu davlatga nafrat bilan emas, o'z yurtiga nafrat bilan emas, o'z yurtiga, o'z davlatiga mehr bilan katta qilish kerak bu farzandni.
Хотя, например, шунагам бседеям же, он как куп тугадиан лям хазр помада, хаз брикта акли ле чхколада барбар блема, а бседе бала полебиран са алстиет в тугварада. Рахнаси баса блем бирада, дуб тугварада дишад. Йок. Неге бседе бахче бо мисам, мана одди мисал. Бахче хазр, мана фарзантлар менде котте, агар кима дур фарзант яш бусе бахче ги барса, бюджет долат бахче асеге неч пул толе васле, 200 000, 300 000, шуна ман бул махче дем, хал бул мима, леки инду шуголла намаш нарса блем. 200 000 yo 300 000 bo'lsa kerak bog'chaga borish. Demak, bog'chada bizda 200 000 300 000 bir oyga, lekin bola puli 2 yoshdan keyin 100-150 ming so'm. Bitta oyoq kiyim navaramga oladigan bo'lsam, kechirasizlar, 150 mingdan 450 ming so'mgacha. 700 ming 800 mingligini gapirmayman. Nimaga bizga xalq indamasligimiz kerak? Nimaga bizani kim qachon qaraydi? Ман білмадым, немаге бізаны рахбарлы, немаге женсовет Гүлнара Маруфын наманчы, неге көтермесілі бола пүліні? Хар бір болаге 2 ош кече бітті критерия. 2 оштан кейін 2-інші критерия. Хар олтойда худжат топшырген. Ёшкин кот, ну вы хотя бы сами подумайте, что за... Ё білмадым, бәлке хозырги күнге намадейді ану формат А4 фабрика ашысы, манчы ин бой одам босы керей, қоғаз фабрикасыны, формат А4 дегенде. Yo'llar zo'rligidan mana hamma joy chuqur, yomg'ir yog'gandan keyin avtoyo'lga ham hali savollarim bor. Demak, bola puli. Bola farzand tug'ilgandan keyin O'zbekiston fuqarosi guvohnomasini olgandan keyin to'lash shart. Mana yaslika 215 ming savdat yozibdilar. Yasli gruppa 215 ming so'm. Yasli demak 2 yosh anaqasi, так. Vodiyda 180 ming so'm. Шо 200 ming 300 ming orasida ekan bog'cha. Bola puli 2 yoshdan keyin 100 ming 150 ming. Bog'chaga yetkazsinmi? Kiyimiga yetkazsinmi? Bolani ovqatiga yetkazsinmi? Kommunalkaga yetkazsinmi? Qaysi biriga bizani oila, mana yosh oila, ajrimlar, ajrimlar deysizlar. Nega bo'ladi ajrim? Sabab erkak kishi yetkazib topolmaydi, ayol kishi yig'laydi, mana shu bilan o'rtada bitta farzand, ikkita farzand ajrashib ketishadi bular. На детский кухня молочный бор. На тайнли бохчаларымыз, бюджет бохчаларымыз бор. Хаманы курбы етмейді борып тұрып, анакаге бершіге. Платный бохчалеге, частный бохчалеге. Хаманы курбы етмейді. Борыс нет вама. Кімі курбы етады? Хазы мазалан борып тұрып, 85%-дан 15%-ны курбы етады. Частный бохчаге бершіге. Частный школаге бершіге курбы етсі керей. Лекен, қоген халпчы, оддив, хоролы. Машинасының арендасы бар, бейчорлы арендаге выкупке алып меншады еркейлеріміз, ойлар ұзғар бақаманды. Нама босыям, шу выкупке үч барвар олады, бейчоры нама дұр қылады, толиды, нама дұр қылып юрады. Айоларымыз, мана, бізаны сенаторымыз мардыкор базарге барыпты. Котты ішкі барыпсыз, Танзиле Камалыны жүрі котты ішкі барыпсыз. Лекен бола пүліні көтарышке, дұхыз етмейді ма? Көтарин, хар бітті фарзанке, тұлгеннан кейін. Tug'ilishi bilan tug'ilganlik guvohnomasini oldimi, hech qanaqa har 6 oyda moliya, qog'oz yig'ish, daftar, baloy-battar bo'lmasin. Bo'lsin bitta. Bo'ldi. Oldimi? Nazanchenye bo'ldimi? Bo'ldi. Olsin shu bola pulini. 14 yoshgacha hech bo'lmasam qilib beringlar bola pulini. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich, balki qaysidir rahbarlarga aytib shuni qildirarsiz. Nega ayollarimiz temir daftarga kirib qolyapti? Daftar o'lsin o'sha daftar. Shunaqa bisit qiladi shu daftar. Temir daftar, yoshlar daftar. Natija bormi shu daftarlardan? Yo hamma joy pokazuxami? Natija bormi shu daftarlardan? Tepada aytilyapti, pastda qilinyaptimi? Savol. Tepada aytilyapti. Pastga borib shu qilinyaptimi, yo'qmi? Daftar, daftar deysizlar. Bu ayol bola pulini olmasa, bu ayol bola pulini olmasa, avtomatikki o'sha daftarga boradi. Avtomatikki borib turib, janjal qilib, hokimiyatdan so'raydi. Nima qilsin? Boshqa ilojisi yo'q. Boshqa iloji yo'q. Eri yetqizolmaydi. Farzandlari bor. Nimadir qilish kerak. Oylik bitta tadbirkorga borsa, u tadbirkor 1 yilda 2 million 3 million dollar qiladi. Eksport qilib. Eksport, import nalajan. Chiki-chiki hammasi qo'pol qilib aytganda, men bor uzr, shunaqa tilda gapirganimga hozir bir aqlingizga chiqadi. Ro'mol qanni boshingda baloy battar. Ma, ya takaya kakaya есть. Demak, 2 million 3 million dollar qilishadi. Ba'zi bir tadbirkorlarimiz Lekin zilni qilishadi 700 ming 600 ming pul to'lashadi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, 2016-yilda siz bir gapni gapirgansiz. Tug'ilgandan pul o'lgunga qadar pul degan anaqa yiz bor edi. Rodilni domlada, tug'ruqxonalarda
anaqa pora masalasida. O'sha qoldi. Hech narsa o'zgarmadi. Pora ham o'sha. Men sizga ochiqchasiga aytaman. Haligacha o'sha. Hech narsa mashincha o'zgargani yo'q. To'g'ri xonalarda hech narsa o'zgargani yo'q. O'zgargan bo'lishi mumkin, o'lim ko'paygan bo'lishi mumkin. O'lim ko'paygan bo'lishi mumkin to'g'ri xonalarda. Mana shunaqa bir shikoyatlar keladi. Mana bugun Qibray tumanidan mancha bir ayol kishi yozdilar. Ikki nafar farzandlari bor ekan, yolg'iz ayol ekanlar. Bilasizmi, qanaqadir qorovul xonada yashayotganlar. O'sha yerdan ham hokimiyat shu ayolni chiqarib yuborgan ekan. Qayerga chiqadi bu? Mardikor bozorgami? Yo Turkiya Dubay papa bozorga ketsinmi? Qayerga ketsin? Qayerga borsin? Qani aytinglar? To'g'ri, savod masalasida, znaniya anaqa masalasida ancha hali продвижение kerak. Ayollarimiz ko'p o'zini huquqlarini bilmaydi. Masalan, bank bilan bitadigan ishga baribir hokimiyatga boradi. Yagona darchaga boradigan ishga baribir hokimiyatga. Endi bilib olishganimni bilmayman. To'g'ri borib hokimiyatga murojaat qilib urishadi. Endi nima qilsin? Qatga turib boradi ayollarimiz. To'g'ri, bu ham ozgina anaqa, lekin rivojlanyapmiz-da, baribir shu anaqaga yetamiz degan umiddaman. Lekin men bitta fikrimda qolaman. Bola puli va talab qilaman, oxirigacha kurashaman. Farzandlarim katta bo'lganiga qaramasdan bola puli har bir ayolga farzand tug'ilgandan keyin mana shu O'zbekiston fuqarolik anaqasini guvohnomasini bolalik guvohnomasini svedetel za rojdeniye olgandan keyin u farzand 14 yoshgacha bola pulini olish kerak. Kerak emas u bola puli, kechirasizlar, qanaqa kriteriya bilan berilib kriteriya. Eri militsiyada ishlasa bola puli yo'q ekan. Eri Milliy gvardiyada ishlasa bola puli yo'q ekan. To'g'ri, ularning oyligi yaxshi. Lekin bola puli nega u otaga bog'liq bo'lib qoladi? Ota nima qilsin? Anaqa to'lasinmi? Nima deydi? Kommunalka to'lasinmi? Oilani tortsinmi? Kredit to'lasinmi? Bu masala menimcha hali ko'p ko'taraman. Birgalikda, xalq bilan birgalikda bu narsaga yetishamiz degan umiddaman. To'g'risi, shunga men yana qayta-qayta aytaman. Bola puli kriteriyaga zavisma bo'lish kerak emas. Bo'lish kerak emas. Bola puli zavisma bo'lish kerak emas. Kriteriya hech qanaqa kriteriyaga kirmaydi bola puli. Bola puli O'zbekiston fuqarosi hamma ayollarga berilishi shart 14 yoshgacha.